Assalomu alaykum, Sanjirbek Uz kanal hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning dushanba kuni 12-fevral 2024-yil. Biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangi Qo'rg'on shaharchasi Cho'mbosh Qo'ng'at mahallasidamiz. Ya'niki Sanjirbek aka firmalar kelganmiz. Ertadan 14 da keladi. Buyuroqlar. Xullas, Pelminoy, toza qonli Aberdon Angus, Greenford va Donnelly ko'li bor. Shular haqida chiroyli qabzoni qilib beramiz. Ekraning o'ng tomonida podpisatsiya tugmachasini bosib, obuna bo'lib qo'ysanglar, siz biz kirgizib borayotgan videolarni birinchidan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lsa. 3 dona Aberdon, 4 dona keyin Aberdon Angus, qolgani Greenford, bitta Ulikol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Joningiz davommi? Kayfiyatlar zo'rmi? Qalaysiz? Sanjarbek uzda kayfiyatingizmi? Ha, xudoga shukr, Allohga. Sekin, sekin mollar ko'rsatib, obshi soniga nechta? Obshi soniga 16 bosh. 16 bosh. 5 bosh Angus bor. 4 bosh paltarashka, 1 bosh patsosi bor Angusda. 4 tami, 5 tami? 5 ta. Ha, 5 ta ekan, kechirasizlar. 5 ta ekan. Shunaqa qarasak, ular chiqib ketadi bugun. Ha, ular sotilgan Namangan. Sotilgan. Bugun Qo'rg'on. Uch Qo'rg'on, Namangan og'alari. Ular kelaverasizlar, tez bu qalak tugab qolyapti. Xudo xolasa. Sekin-sekin kuzatib boramiz. Bitta ancha Angus kichik ekan, patsosi. Ha, bitta patsosi bor. Bonusga. Qolgani paltarashka, Greenfordlar, Anguslar, hamma-hamasidan chiroyli ko'rsatamiz. Bu Greenfordda ham kichik bittasi bor ekan, qolgani hammasi katta. Buni sotilmaganmi? Sotiladi, hammasi sotiladi. Bular shu videoga chiqqan hammasi sotiladi. Bo'ldi, videoga chiqqani sotiladi, xudo xolasa. Toza qonlisiz mana. To'rtta ancha Aberdon Angus oldi-ku bir xil. Aha. Bitta joyga necha puldan? Bitta joyga bular endi xursandchilik bilan 17,5 dan beriladi. 17 dan ketdi. Sizga emas, meniga emas, xaridorga. 7 dan biri hozir, Sanjarxon. Xudo xolasa. Barakasi bo'lsin. Loyib. 17 dan dastavkasi ichida. Dastavkada muammo yo'q akalar. Xudo xolasa vujing deb ketib qolaveradi. Dastavka ichida aka. Sizda akalaringiz bor, yetkazib berishadi, Doybek aka. Xudo xolasa. Greenfordlar aka. Greenfordlarning paltarashkalari 10 bosh. Aha. Narxi 17 dan xayr qilib beriladi. 17. Bitta joyga quyuq suyuq 16800 dan beriladi. Bitta avlik yo'limiz bor. Aha. 15,5 dan. Kami bor. Bitta kichkina angusimiz 13,5 kami bor. Kichkina Greenfordchamiz 11 ga beriladi. 16 tani. 10 tani, 10 tani. Aha. O'zingizga baho bering, bu qalarga nima deysiz? 16 milliondan baho beryapman, bitta joyga. Mana matiga Naqsanaganga ketdi. Vodiyni o'zi Andijonda qoldi. Nima dedingiz? İnşallah, Xudo barakasi bersin. Bugun kayfiyatingiz yaxshimi deyman? Kayfiyat aytdimi? Sanjarbek o'z kayfiyatingizdi, deymi? Aha. Sanjarbek. Nima dedingiz? Sanjarbek o'z kayfiyatingizdi, deymi? Ya mashalloh, unaqa. Bugun boshqacha kayfiyat. Ey, 11ligini ko'rsatib qo'ying, 11ligini. 11ligi manasi. Sanjarxon bularni narxi tortishmasligi sabab, aha, inshaalloh bular hisob-kitob bo'lgan. Bo'ldi. Qorada mashmol qoldi. Endi kim olsa ham baraka topsin, xayrini bersin, xursand bo'lib qolsin. İnşallah nasip gelene kelishaveradi. Mollar karantindan çıkan oyoq qo'li tana joni sog. Xudo xolasa darshi bularda davom kelyapti. 150 bosh. 150 bosh, ha? Aha. İnşallah keyin 150 bosh mana bularda davomi keladi. Videolarni tashab qo'ydik, ha? Ha, albatta. Videolarni tashab qo'ydik. Kelishaveradi. Yana bitta savolda. Ha. Uni Angus chiqib ketadi. Bu Greenfoot chiqib ketadi. Aha. Qolgani 14 ta qoladimi? Ha, shunda 14 ta qoladi. 14 tadan bitta 15 ta qoladi. Avlukul 15 ta. 15 ta deylik. Aha. 15 tani paltarashkalar hammasini bitta boqishga. Bitta boqishga quyuq suyuqqa bitta joyga 16,5 dan. Yengil. Yengil. Aqabaqasi yo'q. Ketaveradi. Ha, uni so'ralmadingizmi? Narx narman aytdim-da. Bitta so'rab ko'raymi? Nech pullar dedingiz? 17,5 ga 17, 16, 8 dedim. Quyuq suyuq, ha? Ha. 16,5 dan beraverar ekansan-da. 16,5 dan narmanlikda 16,5 dan beraman. 16,5 dan. Bitta joyga ketaveradi. Bitta joyga. Shunda siz ham ko'p ham kuymaydi. Dastavkasi mendan. Dastavka ichida. Sizdan, ha? Albatta, respublika bo'ylab. Hozir siz meni chalg'itmadingizmi? Sanjarada rost gapga til toyladi dedi-yu. Yo'q-a, bo'laveradi. Yo'q, chalg'iganday bo'lib qoldim-da. Xayol ketib qopti. Voy, mana buni qarang. Oqis keladi-da bular ko'rganingiz ekan. Xudo xolasa. Hurmatli aka-ukalar, kelaverasizlar. Iye, bundan keyin u yoqda yana 150 bosh, mana shunaqa toza qonli Greenfordlar yuklangan, undan keyin Aberdon Angus'lar 100 bosh, 150 bosh. Videolarni Telegram kanaliga qo'yib qo'ydik. Bemalol qodisida qodi yalab kelyapti mollar. Anaqa pochkalar ko'rganingizdan keyin mazza qilasiz. Oborasiz, bularda rasxod yo'q. Faqat boqasiz, boqasiz, boqasiz bo'ldi.
silosu bosib olgan bo'lsangiz. Bola hammasi xudo xolosa. Xudo xolosa. Pilminnoy. Hop, kelib turganlar ham. Kim mana shunaqa nasli tozasini, masalan, Grifford bo'ladimi, Angus bo'ladimi? Avvalgi tozasini olamasa, men oldimga kelaversin. Qilib berasa? Mana menda lashkur mollar bo'lmaydi. Mana shunaqa tinig'i konkretni bo'ladi. Olgan odam shu oymoy kunma-kun rezultatni o'zi bilaveradi boqqa odam. Mana Anguslar sheriklar qayerga ketdi? Sheriklar, sheriklar. Anguslar sherigi Xorazmga ketdi. Asosan, ha? Keyin aksariyat Anjonga ketib qoldi. Anjonga? Anjonliklar olib ketib qoldi. Anjon Anjonda ham buqalarni, bu buqalarni olganlar 45-50 millionlardan kam qilib sotgan yo'q. Hurmatli aka-ukalar, Anjon bizni vodiyda birinchi o'rinda turadi. Uni hamma tan oladi. I Anjonlik o'zlari ham tan olishadi. Boqish bo'yicha, mol olish bo'yicha ham birinchi o'rinda. Qaytda mol chiqdi Anjonliklar bor oladi. Anjon o'zida chiqsa ham Anjondan oladi. Qaytdan chiqsa ham Anjonliklar oladi. Sababi chorvo Anjon akalarimizni soqqasin bilan. Mana deysiz. Biz o'zbeklarda o'zi hammasi soqqasin bilan faqat hushyor bo'lib yurishadi o'zbeklar. Albatta. I uloqda Voho tomonda Samarqand bilan Xorazm, ha? Ha, chorvachilikka ixtisoslashgan chorvachilikda ancha ilgarilab ketgani Xorazm, Samarqand juda anaqa. Endi Qashqadaryo endi hozir endi o'zimizdan kelib chiqib gaplar umumiy emas, endi o'zimizdan kelib chiqqan holatni biz bilganimizda endi. Hali yana negativ fikrlar bo'lib qolmasin. Har kim kim bu gap kimga ko'ngli tegib qolishi mumkin. To'ppa-to'g'ri. Lekin o'zimiz bilganimizcha bizda endi hozir savdoda Xorazm, Samarqand, Qashqadaryoga ko'pchilik so'rashyapti. Masalan, Nishon, Uzor, Chiroqchi, kitob, ashrayolar ko'pchilik yo'q taklif beryapti. Endi sekin-sekin. Ob boqqanlar uji ular ham foydasini ko'rib yana uji bu yil harakat boshlandi. Albatta. Sekin-sekin. Demak, xolosa mana Qashqadaryo. Surxondaryodan ham olishyapti. Surxondaryo Dinova vobshem o'tib ketdi hozir bunga. Dinov degan. Surxondaryo Dinovlilarga Abdushi salomimizni ham yetkazib qo'yaveramiz. Hozir Surxondaryodan klientlarimiz mol kelishi poylab turibdi. Surxondaryo Dinovdan 8-chi marta degan joy bor, bilasizmi? Ha, 8-chi marta. O'sha yerga borganman. O'sha yerda bilaman ammo. Jatqo'rg'on degan joylar bor. Chorvachilikda baribir Voho tomon kuchliroq. Endi sekin-sekin asl demonlarga o'tishyapti. Ularda yer mo'lko'lda Sanjarxon. Yerlar mo'lko'l. Ha, bemalolar. Bizga qaraganda kengchilik. Kecha kuni bittasi esimga kelib qoldi. Hozir yerlar bemalol dedingiz-ku. Andijonga bitta joyga borganimda 7 ta mol sanadim. Avlikol, yana limuzinga o'xshagan parovda. O'shanaqa mollardan bog'ni ichida qo'yib olib yurishibdi. O'zi bular step bog'da dalada yurib tonda oshib ketadi. Haligi mollar ko'rsangiz xuddi yem yurgan mol yeb yurgan mollarga o'xshayapti. Shunaqangi zo'r akalar, shunaqa zo'r boqishgan, ko'rsanglar hayron qolasizlar. Bog'da yuribdi akalar, bog'da mollar. Bitta yoshgina bola boqib yuribdi. Mana bitta Surxon. Sizniki Surxondaryodanmi? Men Sirdaryo viloyatidanman, Jizzaxda yashayman. Ha, Jizzaxdan ekan. Mana bitta. Mana Sanjarbek o'zidan prema reportaj. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. YouTube ga chiqib ketasanmi, xafa bo'lmaysiz? Sumka qilib qo'ydik. Aka, charchabasmi akajon? Rahmat, Alloh kechir. Musofirdamisiz? Musofirdaman, Rossiyadan. Ashaddiy muxlislarimizdan. Bo'ldi. Aka, ishlaringizga rivoj. Yaxshi kunda ko'rishaylik. Xudo Xudo xolasa, mana shu akani pastiyal ho'kizlarini, mollarini ko'raman aka, zo'r-zo'r kuzlar chiqadi aka, pastiyalni reklama uchun emas bu. Molini sifati zo'r bo'lganligi uchun ko'rdi. Bo'ldi akajon, joning sog' bo'lsin. Ismingiz nima? Like uchun ham emas, moli zo'r bo'lganligi uchun, zo'r mol olib kelgan uchun ko'raman shu akam mollarni. Joning sog' bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling. Alloh panohida duo qilib turing. Ismingiz kim? Ismim Bobojon. Bobojon aka, yaxshi kunda ko'rishaylik. Sog' bo'ling. Hali aloqa chiqishadi sizga. Charchamang. Ana, hurmatli aka-ukalar, onlayn savdo qilishayotganlarga. Hurmatli obunachilar, xullas kelaverasizlar. Mana shu mollar, ko'rdinglar, yo'lda qilib berishadi. Aytilayotgan narxlarni aytib qo'ydingiz, kamini qilib berishadi. Mashina o'tiribdi mana. Bu yerda ham mashinalar bor, uy devor orqasida ham mashinalar bor. Molni oldingiz, tits mana shu yerda o'zi chiqarish bo'ladi. Xudo xolosa-ki. Albatta. Endi mol kam bo'lsa ham chiqarganimiz sababi yangi mol kelyapti inshaalloh. Kim mol olmoqchi bo'lsa, optim 50 ta, 100 ta, 80 ta, 150 ta hozir yo'lda inshaalloh. Yana dalishi davomi bor. Xudo xolosa. Bularga ham nasib qilsa, ma'qul kelsa, masalan,
qo'yadi dedi kancha kimga ma'qul kelsa kelishaveradi. Bu xizmatda. Sanjarbekovga doim omad. Faqat shu Sanjarbekov obunachilari duo qilib turinglar. Duo bilan el ko'karadi. Albatta. Hammalaring kunlaring yaxshi, fayzli, maroqli o'tsin. Rahmat hammalaringa. Sanjarbek sizga ham rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hurmatli yuklar, hammamiz sholomimizga Allohim baraka bersin. Hammamizga ham shunaqa firmalar qurib, men mana shu firmaga havas qilaman, kelar. Xudo xolosa, men ham niyat qilaman shunaqa firma qilib. Yo'da silosiyoni ko'rsangiz, vahshiy mazza qoladi. Necha ming tonna sig'adigan silos joyi bor. Bu yoqda mana bemalol kengiri, nechta molga mo'ljallangan o'zi bu yerda? 250 tagiga. 250 tagiga, bemalol sig'adi. 250 tagiga. Xudo xolosa. Kameralar qo'yib qo'yishga hamma yoq zo'r, bu yoqda bemalol ajratgan ham joylar bor. Oldida oxirlar hamma yoq chiroyli. Xudo xolosa. Mana tol, hali mana tollar o'ssa salqin bo'ldimi? Ha, salqin bo'lib, bela fontanlar yozda ishga tushadi. Hozir bitta fontan olib kelib ochib olay. Ha, fontanlar edi, montaj bo'lgan. Yo, fontani deydi. Muzli fontan yozda aytdi, o'tirib olay, mol tomosha qil. Pepsi fontanlar deydi, ha. Ha, ujjadi olib qo'yasan jamoa. Ujjadagi pastdan tushadi o'zi. Rahmat. Ama jon aka siz ham gapirib qo'ying aka. Xudo xolosa, maytda salqinda. Suvlar sepib mazza qilamiz. Suvni bo'yi. Oybek aka, nima dedingiz? Ha, tuppa-tuppa. Kechamiz, kunigamiz. Xudo xolosa. Mana Ezzak aka ham ko'radi-da tepa u yoqda. Ezzak aka salom aytib qo'ying. Salom, Ezzakbek. Yaxshi kunda ko'rishaylik, deng. Yaxshi kunda ko'rishaylik. Tezroq kino qop. Bo'ldi.